Assalomu alaykum, 12 YouTube kanali obunachilari. Bugun, xudo xolasa, 2026 yil 5 aprel kuni, xudo xolasa, To'rtko'l mashina bozordagi avtomashina narx-navolarni bizani YouTube 12 kanalida kuzatib borsangizlar bo'ladi. Xudo xolasa, kimga nechik mashinalar kerak bo'lsa, like, kommentlarni bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Sizlar uchun ajoyib-ajoyib mashinalarni zo'r-zo'r narxlarda qilib beramiz. Va albatta reklama qilib beramiz. Sotiladigan mashinalar bo'lsa, aloqa qilsangizlar ham bo'ladi. Reklama xizmatlarimiz bor. Birinchi videomiz shu Captiva mashinadan boshlaydi. Captiva nechanchi yil edi bu? 2014 yil родной Captiva. Shunda Captiva 3 ni o'zi 120 yurgan. Salon qismini ham hech yerida o'zgarish bo'lmagan ekan, hammasi durishini turibdi ekan. Yana. Yuklari bor, 120 ming yurgan ekan, красиво, родной. Benzindami? Metanı var, metan. Metan, he? Şeyini ondan. Metallari bor. Qiziq bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar, bu mashinalar. Jaydari mashina bo'ladi. Necha so'm? 155 gelişip beraber. 155 kelishib beriladi. Telefon nomer? 94, 455, Avo. 72. Telefon ataverasiz. 2024 yilda ishlab chiqarilgan Tracker Premier Plus. Краска ekan bunda? Родной. Краска родной. Premier Plus'ni ishqibozlarına Trackerni 2024 24 doğru mu bu, чистый? 24'ünü izlab yurganlara jigarlaringizga yuborib qo'ysangizlar bo'ladi ushbu mashinani. Пробег lari 52 ming ekan. Ko'rib, tekshirib ko'rib olaverasiz yana. Ko'rdingizlar, Premier Plus'larda сиденье электронный bo'ladi. Ham desa сиденье qizadi. Premierda сиденье qizmaydi. Propan установка qilingan ekan. Yana. Ajoyib. Propanlar установка qilingan, крас toza. Puli necha so'm buni? 205 aytdik, gelişip beraber. 205 million so'm, 2024 yilda ishlab chiqarilgan Tracker Premier Plus. Bu ham telefon nomeri aytib bering. 99, 455, 72, 04. 99 455 72 00 aloqa chiqasizsa, o'tib beradigan yeri bor. Monza avtomobilini ishqibozlaridan shu videoni yuborib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Monza sotiladi. Nechanchi yil edi bu? 23, родной emri. 2023 yil, родной краска. Benzinda, metanda? Benzinda ekan, balonlari bo'sh ekan. 23 yil. 90 ming yurib turgan ekan. Salonlar кожа bo'ladi. Monzani ham pozitsiyasi ko'p buni. Motori nechalik edi buni? 1,5lik ekan bu. 11,5lik. Yuborib qo'ysangizlar bo'ladi. Laykni bosib qo'yishni, obuna bo'lishni, knopkalarni bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Hammasi shu ekandan bular. Monza avtomobili. Puli? Pulu 185 gelişip beramiz. Puli 185, kelishib beriladi. Telefon nomeri bunga. 99, 455, 72, 00. 99 455 72 00. 2023 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobili, avtomat коробка. 99, 140, родной. Bom родной краска. Motora ключ değmeyin. Motora ключ demay, родной краска, ko'rib tekshirib olaverasiz. Cobalt ishqibozlari. Cobalt olaman deb niyat etib turganlar. 99 ming yurib turibdi, yaqinda 100 ming bo'ladi ekan. Avtomat коробка, salonda hech qanday o'zgarish ishlanmagan, bo'lgan чехол tashlab berilgan. Motor bo'lib turibdi. Puli necha so'm buni? 130, kelishib beriladi, metani bor ekan. Matiz necha so'm? Matiz 30 million. Yili? 6. 2006 yil, 30 million so'm. Краска churukchalar ishlangan, chiqarang. Bir qator ishlanibdi ekan. Yurib tekshirib olaverasiz. Matiz 30 million. Telefon nomeri 99 455 72 00, aloqasiz sazlar shu mashinalarni hammasini sotib olsangizlar bo'ladi. Assalomu alaykum aka. 26 million deysizmi? Nechanchi yil bu aka? 95. 95. Qachon oldingiz buni? Bunu bir üçüncü yıl işi bu. 3 yil Hazrati beydaversiz. O'zgartiracaksın endi. Mashinadan hech расходы bor, ya расходы yo'qmi? Yurib turibdi-ku motor. Motor qachon remontlandi? Motor remontlangan. Remontlanmadi, eng? 359 ming yuribdi ekan. Demak, siz ag'andan keyin ham hali muqqatgani yo'q. Yo'q. Chexollari bor ekan. Son stramblyor. Qo'shib turganiga ajratib berdik. Metani bormi? Metani bor. Necha so'm aytdik aka? 26 aytib turibmiz. 26 ang. Qancha soniyada ishlaydi? Tekshirib ko'rmadingizmi? Nasi yo'q nimaga? Ha, radiatorni tuzib bersa ishlaydi, ang u. 26 million so'm Nexia 1. 50 kalon mashina dedingizmi buni? Bir telefon nomeri aytib bering. 87'den 87dan 001 001 81 15. 81 15 aloqa chiqaverasiz. Savdosi bo'lsin. Aha. 100 million so'ma Cobalt. Yili 2014-yil. Kraskasi ekan. Kraskasi родной 2014-yil. 164 ming yurib turgan ekan 2014-yil. Cobaltlar zo'r chiqqanda bir ikki kommentariyalarni o'qib edim. Shunday kommentariy yozgan yaqinlar ko'rsanglar bo'ladi. Pulni kelishib olish kerak lekin. Yine. Bozor so'radimi? Yashil so'rab turibmiz, assalomu alaykum. Yo'q, hali so'ramadim. So'ramadingizmi? Sal qimmatroq aytib turibsiz-ku, kelishib berasizmi? Ikki variantlar bor. Ikki misol uchun. Barter ham bormi? Barter ham bor, kredit ham bor, Aha. nasiya savdo ham bor, hammasi bor. Telefon nomeri ayting. 94 dan 005 86 00. Mashina nerda turadi? Mashina shuda. To'rtko'ldami? Hop. Aloqa chiqaverasiz endi. Lekin puli sal qimmatroq kelishib olsangizlar. Bo'ldi. Spark 2018 yil. Kraskasi Kraskasi o'ng taraf, o'ng taraf bo'ladimi? O'ng taraf orqa kremda bor. Banda, ha? O'ng taraf bo'ladi inshaalloh. Shunda kremda bor ekan. Kremni o'zida-ku, eshikdan. Eshikda yo'q, yo'q, tekshirib olaverasiz. 2018-yil. Necha so'm aytdik unga? 75 million so'm. Salonning ichi ko'rinishlari 149 ming yurib turibdi. Metani bormi? Metani 4 bo'lib emas. Tayyor, ha? Puli necha so'm? Pulni 75 aytibmiz, kelishib beramiz. 75 million so'm 2018 Spark variantlar. Avtokredit naq barter bor, yetarib. Masalan, bir oy yarim aka raskatamiz. Telefon nomer 95 096 25 22. aloqa chiqaverasiz. Captiva S7 2017 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi kimda? Kraskasi родной. Nexia'ni ham balonlar qo'yilgan ekan. Motiv bo'lib turibdi-ku. Probegi kimda? 60 ming. 60 ming yurib turibdi. Rulni ham nimalari o'zgargan ekan. Chexollari yaxshi. Captiva'ni haqiqiy S7 ekonomik motorni izlab yurganlar yaxshi variant. Propan ha? Yursa kerak lekin bu propan bor. Benzindan ham yaxshi beydoq. Bismillah. Sidellar ham joyida turibdi propan bo'lgandan so'ng, to'g'rimi? Balon o'rnidami? Yine. Ajoyib. Puli necha so'm? 240 million kelishiladi. Necha variantlar bor? Barter, kredit, barter. Barter, kredit farqi yo'q. Bir telefon nomeri aytib bering. 91'dan 91 dan 005 005 77 07. 77 07 savdosi bo'lsin. Captiva 3 125 million so'm yili Yili 2011. 2 unda bu, ha? Captiva 2 o. Captiva 2 2011 yil. Mana. Bismillah. Kraskasi Rossiyasi toza. Tanlayın deşetim oladi. toza eng kraskasi. Belgi jemchukdan svet bu. Tipka qirilgan, chizilgan, narsaga urilgan yeri yo'q. Chexollari chiroy bo'lib, yashil bo'lib turgan ekan. Video registratorlarga qo'yilgan. Necha yurgan edi? 131 ming yurgan. 131 ming. O'zini yurgan. Pokoleniya gazlari bu o'xshaydi, ha? Uydan gaz bor. Pokoleniya. Zapas uni qaranglar buni. Bu zapas emas, qarang. Bu 4 tana balon 20 likdan. Bonusini qo'shib beraman kim olsa. Necha Xohlasa balondan? buni qo'yib berdi dedi. 4 tana birdan zayt keldim bu. O'qidingizlar-ku. Kameralar. Buni endi kelishtirib ayting buni. 11-yil. Puli bor odam jazon bo'lsa, Shunda законный kelishib beraman. Plaza olib turibman. 125 dan kelishib berasiz. Avo, qaytaman. Законный qaytib beraman. Telefon nomer? Mashina свежий. 77lik 342 14 97. Savdosi bo'lsin. 2021 20 yil, mexanik korobka, Cobalt. Trassa родной. Дорого. Tekshirib olaverasiz, balonlar bo'sh. Salon ichi ko'rinishini ko'rib beramiz bir. Salonlar mate bo'lib, xo'shroy bo'lib turibdi ekan. Bir чехол tashlab berasiz, o'zini родной чехол laridan ekan. 53 ming yurib turibdi. Hech qanday bir o'zgarish qilinmagan. Mashina zavoddan chiqqan bo'lsa, shu holatda turibdi. Краска ham demagan, faqatgina bir o'zgarishimiz hammamizga kerak bo'lgan metall tashlab berilgan. Variantlar ko'p. Bu mexanik korobka pozitsiyasi oladi, konditsioner hammasi bo'ladi bunda. Ish qilib bosib haydab beradigan. Cobaltni mexanikini qiziqadiganlar shu videoga bir laykni bosib qo'yinglar. Ag'a, buncha so'm bo'ladi? Buni 122 aytib turaverdik. Tamam. Buni geliştirip, ne aytib, yaqinlashtirib aytamiz, 120 so'm aytamiz. Shundan ozgina qaytimi bor. Qaytim boring. Ava, so'rab turganlar bor. 16, 17 gacha so'rab turibdilar. Чёт bermaymi Ustunda shu bir baholar? Ozgina tamamiz bo'lib turibdi. Shu 16 17 чёт bermaymi? Endi ozgina tama bo'lib turibdi. Tama bor, ey? Shu bo'lib turibdi. Bo'lmasa-ku Kelishib berasiz variantlar. Variantda ko'rish kerak. Agar yog'ni barter kelishadigan bo'lsa, qilib ham beraveramiz. Hech muammosi yo'q. Bankda esa bankdan necha so'm bilan chiqadi, necha etadi, uni bilmayman lekin. Telefon Birga nomerini ayting. borib, ustunda ko'rib, netsak bank ham aytib Bir 80 beraveramiz. Milliondan sal ko'proq beradi bunga. Telefon nomeri ayting. 90 million deb beradi Bravo. Deb turibdilar, bilmayman. Telefon nomer? 97lik 082 90 77. Savdosi bo'lsin. Nexia 3 bir qator ko'rib o'tamiz. Краска nechik bunda? Toza. Краска si toza. Balonlar toza. Tekshirib ko'rib olaverasiz. 20 mi, 21 mi? 20. 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Boshqacha qo'yay. Egalari o'zimda turibdi. Zapas Videoregistratorlar bor. Yine. Zapas chekleri bor. Metali bor, to'g'rimi? Metal bor. Bu shu zavoddan chiqqan bo'lsa, shu turishda turibdi, краска demagan, faqatgina hammamizga kerak bo'lgan metal установка qilingan. Shunday mashina Nexia 3. 66,5 bo'lib turibdi. 66,5. Ava. Necha so'm aytamiz buna? Buna 95 aytamiz. Variantlar? Kelishiladi. Naq bo'lsa yetar yetmasini qarashamiz. Bankka yetib chiqarsa bo'ladi, hamkor beradi o'xshaydi ular. Variant ko'p qisqasi. Kelishlar. Bor, variant bor. Masalan, O'zbekiston mashina bo'lsa, barter aytib ustini naq aytaman desa ham kelishsa bo'ladi. Telefon nomeri ayting. 99lik 253 23 42. Savdosi bo'lsin. Nexia 3. Nechanchi yil edi bu? 2017 yil ishlab chiqarilgan Nexia 3. Balonlarni ko'rdingizlar, holatlari yaxshi. 16 aynan. Краска si nechik buni? Mayda chuyda boring, чехол da qilgan ekan. Yurgani 194 ming. 195 ham bo'pti bugun. Motor tarafi nechik? Bir qator tuzatildi. Klapon taxlandi. Boshqa расход i yo'q motor tarafdan. Necha so'm aytdik bunga? Buni naq oladigan bo'lsa, 75 dan 1-2 so'm qaytib beramiz. 75 dan 1-2 so'm qaytib beriladi deydi. Ko'rib turganlaringiz. Yetar yetmas bo'ladigan bo'lsa, короче, bu 30-40 million bo'ladigan bo'lsa, bu 4 oy qarash qilaman. 75 ni o'zi bo'ladi. 75 ni o'zi bo'ladi. 30-40 million so'm beradi, qolgani 4 oy. 50 ga 50 da shunda. Ava. 50 foizini bersa, 50 foizini 4 oy bo'lib beraversin. Bo'lib beramiz. Gap yo'q. Buncha so'm. Bu 2023 yil. 2023 yil. Краска si nechik buni? Hech kimdan to'sib ketmasin. Necha so'm aytdingiz buni? Mana 130 dan kelishib. 130 million so'm. 23 72 ming yurib turibdi, ko'rib turganlarimiz. Metani bor-ku. Поколение propanı var. Поколение propanmi? Balonlarına beri bir hep doldu koydurgan ama. Paketin hammasi. Shu ikki mashina bir telefon nomeri aytib bering. Bola 93 494 11 13. Savdosi bo'lsin. Cobalt. Bu toza o'xshaydi. 25 yil. 25. Style'ni o'zi bu. Ava, style'ni o'zi bu. Style'ni o'zi. Bir qator mashinani ko'rib o'tamiz. Balon bo'ladi. Saqlangan toza balon. Metani bor. 16 ming yurib turgan ekan, a? Tekshirib ko'rib olaversinlar. Краска 100% bu görünedi. Родной. Puli necha so'm? 159. Kelishib berasiz. Tayyor metallari bilan. Metani qo'shib tayyor. Bu ne deydi? Bu gum 26. 15 kun bo'ldi salondan chiqqan. 15 kun bo'ldi. Ang. Shunda bu Style MCM. Hava style. 26. 103 kilometr yurib turgan ekan. Bu benzinda. Mana benzinda. Qiziq bo'lsa. Puli necha so'm? 64 dan kelishamiz. 64. Kelishib beramiz. 64. 164 million so'mdan kelishib beriladi. Endi bu ikki Cobaltda telefon nomeri aytib bering. 91lik 266 06 86. Savdosi bo'lsin. Cobalt avtomat 2020 yil. 22. Ha, 22 mi? Optima Plus kunda bu. Ava. 2022 Optima Plus. Kraskasini Kraskasini Spider atmak. Nima ko'rdingizlar? Kraskasi родной ekan. 115 ming yurib turgan ekan. Salon ichi ko'rinishlari, чехол lari bor. Monitor установка qilingan. 2022 da bilasizlar, magnitofonni olib tashlab qo'yib berdilar. Shu vaqtidagi mashinalardan birisi bu. Yine. Задний kameralar ham установка qilingan ekan. Metani bor, to'g'rimi? Var mı tane? Necha so'm aytilib turibdi puli? 118 milyon so'm kelishamiz. 118 million so'm kelishib beriladi. Xudo xohlasa. Telefon nomer 88 227 86 86. Savdosi bo'lsin. Spark 13. 2013. Necha so'm puli? 55 kelishamiz. 55 million so'm kelishiladi. Bir qator mashinani ko'rib chiqamiz endi. Bahosi sal qimmatroq aytib bermadingmi? Kelishib berasanmi? Kelishamiz, xudo xohlasa. Salonlari ko'rdingizlar, чехол lari bor ekan, registrator bor ekan. Qayerlari? Ya bu konditsionerli varianti, katta motor. Ava. 55 dan kelishiladi. Matiz nechanchi yil? 2010. 2010. Kraskasi nechik? Kraskasi bor mayda kuyda. Mayda shida bor. Puli necha so'm? Puli 29 million so'm kelishamiz buni. Telefon nomeri ayting bularga. 88 227 86 86. Telefon berasiz. Mashinalar kerak bo'lsa. 2008 yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomobili zanglari ishlangan ekan. 157 o'zini родной yurganimi shunda? O'zini yurgani 157 deydi. 2008 yildan beri. 18 yoshdagi mashina. Buni haydamabdilar, boshlayman buni. Yana. Necha so'm buni puli? 27'den gelişip beremiz. Pulni qimmatroq aytdingizlar ay buni. Gelişemiz telefon sırayla. Necha variantlar bor? Var tera. Var. Var. Metani bormi? Var. Metan kichkina-ku bu. 45 2 üstüne 10 punt sig'adi kichkinadan qo'ydirib qo'yamiz. Metanni срок qachongacha? 35 eding. 35 edik. 28 million so'm aytilib turibdi, lekin menimcha buni kelishtirib aytish kerak. Motor remontdan chiqdimi yo remontlanmadimi hali? Bir remont bo'ldi, ha? Bir telefon nomeri aytib bering endi. 88'den 651 62 62. Savdosi bo'lsin. 1999 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Sonus ang bu? Sonus. Konditsionerda variant ekan. Ishlab turibdi. Bismillah. 307 ming yurib turgan ekan. Nexia 1. Kraska churuklar ishlangan, ang? Eshikda kapot kirelida bor. Kapot kirelda bor edi. Metani bor-ku. Benzindan bu? Nima metan qo'yilman? Qo'yilib olinganmi? Qo'yib olingan ham bu deshiklari bor ekan. Hozir benzinda turibdi. Puli necha so'm dedingiz? 32 milliondan kelishib beraman. Necha varianti bor? Yetar yetmasa qarashib beraman, bor. 32 milliondan kelishib beriladi ekan. Tikom sizdami? Hava telefonman. Tiko necha so'm aytasiz bunga? 12 million bo'lsa berib beraman. 12 million so'm. 1000 dollar necha deysiz? O'tib beradigan yeringiz bor-ku. Yo'q, bundan o'tib berib bo'lmaydi lekin. Propan, Hop. 4 balon toza. Propan bilan bu yodingdan chiqib ketsa kerak, mana yurgan. Bir propan solsa yoddan chiqib ketadi, chiqaman qachon sani. Sozmi beri? Gap yo'q. 12 million so'm yine Tigor. Baloni toza ekan. Motorda ходовойda, ходовойda расход nechik buni? Tiniq mashina. Tikoni har xil цвет lari bo'ladi. Oq цвет ini qiziqadiganlar yili shunda 98 ekan. Bir xatar ishlangan. Kuzovi. Bir telefon nomeri ayting. 99'luk 704 94 44. Savdosi bo'lsin. 2022 yil Spark. Posrayib turibdi-ku mashina. Bundan posrayotib ayting buni. Avtomat, Cobalt saga keladi. Biroz bering buni eshigini. O, pultlar bor ekan, ey. Пробег 37 ming. Mashina benzindami? Buni haydamayapsiz-da, buni, ha? Spark avtomat коробка ishqibozlar uchun. Chiqa ikki цвет i. Крыша qorami? O'zini цвет ing shu. Necha so'm puli? 115 kelishamiz. 115 million so'm 2022 yil 37 ming yurib turibdi. Краска si родной, to'g'rimi? Tekshirib ko'rib olaversinlar. Benzinda. Hamma mashina arzonladi. Sparkni bahosi boshqa mashinalarga qaraganda tushmadi axir. Puli necha so'm? Pulni aytdingiz lekin telefon nomer. Telefon nomer 91lik 936 22 87. 91lik 936 22 87. Aloqa chiqaverasiz. Savdosi bo'lsin. Jiguli bozorga tushibdi yine. Yine hozir tushiraman. Shuni tushirib bering. Og'a, necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. 12 million, ay? Nechanchi yil? Assalomu alaykum. 10 bo'lsa berasiz. 06 motor. Turami? O'zi. 06 motor. Üstünde bagajlar ham bor, ana. Bosmayda bir berasiz. Motor tarafidan расход yo'q chiqa yurib turibdi-ku mashina. Yo'q, yo'q. Balonlar ham yaxshi ekan. Keyin pulni sonaversin deysiz-ku. Ya 50liga berasiz ekan-ku unda. Yo'q. 10 million so'm. Naqd sanitsadayda ketaverasiz kapotni ustida. Telefon nomeri ayting. 99'luk 116 0082. Metan dokumenti bormi? Hava. Metandan dokumenti bor ekan. Nomerini qayta aytib bering, shu eshitilmay qoldi shu. Yo'q, nomerini, telefon nomerini. 99 bilan 99 116 116 0082 ga chiqaverasiz yana. Pisandliga beriladi ekan. Like bosib qo'yaverasiz. Assalomu alaykum. Levoni yomon taxlabsiz-ku buni. Zinda прицеп lari bilan. Necha so'm ikkisi? 85. Ikkisine 85 aytasiz. Bo'lib sotadigan bo'lsak, Nivani o'zi necha so'm? 65, прицеп 20. Прицеп o'ta yetgan güçlü прицеп. Niva nechanchi yil? 2007 yil. Bir qator remontdan chiqibdi o'xshaydi mashina. Endi asıl mashina bilish kerak-ku. Go'laki yuk kiyasan-ku. Shu. Zangpanglari ishlangan. Avariya bo'lmagan. 4 balon ham ishlab turibmi? To'rttasi ham ishlaydi hamma narsa. Kuma chiqib ketaveradimi kunda? To'g'ri, gaz saloni Gaz ham bor. Metani bor 100lik. Metani bor 100ligini. Endi. Yine. Voqay. Прицеп ga qaranglar. Прицеп ham полный документальный o'xshaydi. Dokumental yo'q. Nima deganda Техпаспорт. ulanib turibdi. Прицеп ni zo'rlab aytdi yozildi. Bir qator ko'ramiz yine. Ko'rib turibsizlar, yanada tormoz joylari, nomerlari bor. Ikkisini ham документальный notariusda o'tirib berasiz сразу. Gap yo'q. Buni endi Прицеп kelishtirib kuchli. aytsangiz. Прицеп Rossiya qatnasa bo'ladi xili bu. Aha. Kelishtirib beramiz, gap yo'q, uni so'rayveradi. Qaranglar, мост larni ayni. Gazini ham arzatilla turibdi. 4 balonlu. Mashina nerede mashina? Hazarskiy. Hazarski mashina. Hazar sabab ko'raversinlar. Farqi yo'q. Telefon nomeri ayting. 99lik Aha. 581 78 97. Ko'rganlaringizdek savdosi bo'lsin. Ya, mashina. Qisqasi ikkisi. Olib minaversangizlar bo'ladi. Xolasazdan buni ayting, xolasazdan buni ayting. Niva qiziqadiganlar ovchilarga yaxshi mashina ekan, lekin pulni sal qimmatroq aytib tushunadiganlar o'zingiz kelishib savdolashib olsangizlar bo'ladi. Ata savdosi bo'lsin. Bu 88-yil, ha? Yana. Narxi saqlangan, ey. Motor. Toza qo'ygan. Hammasi. Motor. Bismillah. Prisda. O, Ishlar ham yozatilgan. Передок ishi. bir keltiringdan. Tamam. Tayyor bu. O'chiravering. O'chiravering. Ishlab turibdi. Передок ham ishlaymi bunda? Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Necha so'm puli? 60 kelishamiz. Bozor so'radim. So'ramading. Variantlarimiz ichik. Ustimda gelishi dedi. Barter bormi? Telefon nomeri ayting. 97lik 787 30 60. 97lik 787 30 60 aloqa chiqib beraverasiz. Savdosi bo'lsin. Matiz ishqibozlar 2004-yil. Evet. Chexollari bor ekan. 123 ming yurib turgan ekan. Kraskasi Splashni bo'yalgan 2004-yil. Metallari bor, to'g'rimi? Lightni bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Endi buni pulni xosrayati deb aytdim buni. Yayimda 2828 million dedi, qo'rqib ketdim. Buni ham juda deb aytman. Jason 17 mi aytdingiz? 17 million so'm o'tib beradigan yerim bor, ha? 17 million so'm yana o'tib beradigan yerim bor. Matiz. Metallari bor, tayyor haydab bilib berasiz, xudo xohlasa. O'zini pulini o'zi topib ketadigan mashinalardan birisi. Telefon nomeri aytib ber. 99 720 27 93. Savdosi bo'lsin. Spark 2015-yil diskalaridan boshqacha qilib buni. Yovvoyi avtomobil bo'lib turibdi ekan lekin o'zi ham. Kraskasi nechik? Smosa borganman. Bam splashnoymi? Ava. Sal o'xshab turibdi lekin rostdan. Lekin yaxshi bo'yalibdi baribir. Shundan uni pulini aytdik. 55 aytma, gelişip berasizmi? 2017 ha buni yili. 15. Ha, 15. Ava. 55 million so'm kelishib berdi. Deb turganlaringiz Chexollar tuda-suda hammasi bor ekan. 3-pozitsiya. Ichki variantlar bor. Arada yo'q lekin. Kelishib beriladi ha undan ham. 55'e gelişip beramiz lekin. 850 ga bitami? Ha? Ha? 850 ga bitami? 50'ga? Ha. Gel telefon etarsizmi? Telefon nomeri ayt. 99 Aha. 720 27 93. Aloqa chiqaverasiz yana. Spark 50 million so'm 2015-yil. Zudlik bilan chiqib beraverasiz. Lada Kalina 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskisi 10 qator yuribdi. Fon ishlangan, svet ham bir boshqacha svet ekan bu lekin. Balonlarni ko'rib bersangizlar bo'ladi. Ichki taraflari. Shu mashina haydab ko'rganlar bir kommentariy yozib qo'yinglar, nechik mashina bu? Ходовой, подовой taraflarini aytsangiz bo'ladi, 200 ekan spidometr. Motori quvvatli unda buni. Yurishi nechik mashinami? Yurishi Parkoplari bor ekan. bir marta motor. Bu firma nomer ku bu. Оформить etib olish kerakmi, ha? Dokumentda gap yo'q. Dokumentdan muammo yo'qmi? Metani bormi? Yo'q, metan emas, propani bor. Probani bor. Puli necha so'm? Puli 20 million so'm. 20 million so'm. Kelishamiz. Buni puli zo'r ekan lan, biroq оформлениясini ID pul chiqib ketadi-da. Telefon nomeri ayt. Telefon nomeri 99 261 90 85. 99 261 90 85. 90 85 aloqa chiqaverasiz. Savdosi bo'lsin. Nexia 2 2015-yilda ishlab chiqarilgan 4 yil bozorga tushibdi. Bir qator ko'rib o'tamiz mashinani. Endi shu yerda bor ekan ang ishlangan ishlari. 2015. Ishni ko'rib turibsiz ayni. Shunqa bo'lgan. Ber. Bu birinchi pozitsiya bu, ang. Birinchi pozitsiya aynan ochib chiqaran etib ishlangan lekin. Konditsioneri yo'q-da. Lekin aynalar tushib chiqadi. Kraska nelarida bor? Zanglar ishlangan, oldingi kapotga ketmagan. Zanglar ishlangan lekin. Necha so'm aytib o'tirsiz? 50 so'm. 50 million so'm. Kelishib beriladi. Ha. Variantlanchik. Variant yo'q, sotuv kerak bo'lgan. Zudlik bilan sotish kerak buni. Metani bor. Metani bor. Telefon nomeri ayting. Generalni berilardi. Generalni ham berasiz. Ha, 90dan 591 07 77. Savdosi bo'lsin. 2018-yilda ishlab chiqarilgan 4 bozora Ravon чистый mexanika. Lekin saka diskalar qo'yilgan, avtomat diskalari qo'yilgan, Cobalt tushib qolibdi mashina. Bozorimiz aynan. Klapanlar bir taxlandimi? Klapanlar bir marta taxlanibdi. 134 ming yurib turgan ekan. Uyda registratorlari bor. Chexollari bor. Pulni kelishtirib beraman deb turibdi. 18-yil. Kraskasini Kraska kapotda bir qarshi ham bor. Boshqa yerini tekshirib ko'rib olaversinlar. Kraskini, probegni, Tekshirib turamiz. Keyin notariusda sanaveradi pulni. Generalni beramiz. Generalni ham chiqadi. Necha so'm deysiz? 100 dan xayr pul qaytamiz. Sal qimmat aytmadingizmi? Telefon gaplashamiz. Variant aytib berasiz-ku. Necha variantlar bor? Ertadan qarashamiz. Bir oy yarim. Qarashlar ekan. Telefon nomer? 93dan Aha. 201 00 55. Savdosi bo'lsin. Chekkini savdosi olacak bo'lib turibdi yana. 2015-yilda ishlab chiqarilgan родной kraska. To'raxonni mol bozori ham mashina. Hamita o'xshatib so'rang buni o'xshatib. Savdo bo'lsin. Сразу ikki chiqib berdingiz, maydalab o'tirmadingiz. Metallari bor ekan. Boburni ekan. Bu saqlaganlar, buni aydamaydi shunda. Kayfli beradigan uy shu. 40 ming yurib turgan ekan avtomobilimiz, yine ko'rib turganlarimiz. 80. 17 avtomat. Ishni yapılışını aytaman. Oo. Родной to'g'rimi jo'ra bu? Hech endi hech narsa yo'q. Churik, purik. Vakuumli kishi bor mayda chuyda. Vakuum ishlangan, ha? Necha so'm deding? Ya bahani aytma lekin. 70 kelishib Voy, sen u bahani aytma, 70 ni biz satik buni. Qo'yib beradilar. Ver 50. Evet, ben yapıyorum. Yine. Sразу 50 ga chiqib berdi ana, 47 ga chiqib turib edi birisi. Uni puli ko'p-da uni. Uni puli ko'p, ha? Ha, bir bechora so'rab turib edi buni 47 ga. Bu telefon nomeri aytib ber jo'ra. 94 864 0066. 94 864 0066 родной kraska Nexia tushgan bozorga. 2017-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomat qisqa dollar uchun pulni yaxshi qilib variantda qilib olsangizlar ham bo'ladi. Bir mashina nom ishlanishi kerak bo'lsa, hammasi ishlanib turibdi. Mashinaning ichi o'rinda bir кусок ozgina пятно chasi bor. Yurib tekshirib olaverasizlar boshqa yerlarni. Balonlar yaxshi, saka diskalar qo'yilgan. Задний kameralari bor. Ishlarni bir qator ko'rib o'tamiz. Полный shumkasi bor ekan. Mers deflektorlar, soatlar qo'yilgan. Rulni e'tibor etdingizlar-ku, barlarni yaxshisidan qo'yilgan avtomat korobka bo'ladi. Avtomat korobkani ishqibozlarni shu videoni срочно tashlab qo'yasiz, xudo xolasa sizlarga qilib beramiz. Ko'rdingizlarmi? Like bosib qo'yishingizni, obuna bo'lsin knopkalarini bosib qo'yishingizni вообще yoddan chiqarmanglar. Sizlar uchun xudo xolasa zo'r narxda Spark. Pulni e'tibor etsa 76 million so'm avtomat korobka Spark avtomobili. Like'ni bosib, egalarni berib qo'yaverasiz xudo xolasa. Ha, Qora Cobaltni. Jalla. Nechanchi yil bu? 2019-yil. 20-yildan bu свет bir chiqdi, so'ng shu vaqtlardan keyin to'xtab qoldi. Yana. Xohlasa 105 ming yurib turgan ekan. Bu ya konditsionerli varianti, to'g'rimi? ABS konditsioner, qisqasi balonlar bo'sh, metallari bor. Orqa tarafiga qaranglar. Midnight'ni stoplari qo'yib berilgan. Поколение metal. Necha so'm? 100 million so'm. Kraska? 2019 yil, yani 18 ni 17 larni tushirdim. Shu narxi плюс минус aytib turyaptilar. Bu 19. Родной, ko'rib tekshirib olaverasizlar, поколение. Variantlar ishlaydilar. Variant bor, eng. Telefon nomeri aytib bering, bu kattarak. 91 91 dan 255 255 43 43 aloqa chiqsangizlar bo'ladi. Zudlik bilan sotiladi ko'rib turgan avtomobillaringiz. 2025 yil Cobalt avtomobili bozorga chiqdi. Xudo xolasa pastda telefon nomerlari bo'ladi. Aloqa chiqishni esdan chiqarmanglar. Puli mazza. Videoni oxirida pullarni, telefon nomerlarini aytib o'tamiz. O'tkira bundan krassidan, пробег idan вообще muammo yo'q mashina. 47 ming yurib turgan ekan, чехол lari bor ekan, 25. Metallar ham bormi buni? Metali bor, bo'sh baloni bor. Ishqilib tayyor mashina ekanda bu. Nomer ne deydi? Nomer ham Oxiri 250 partiya. Kamdan kam yo'l qadam nomerlardan birisi. Pulni e'tibor etasiz. Puli shu. Jadingiz buni? 42. 142 million so'm yaxshigina o'tib beradigan yeri bor, aloqa chiqaverasiz xudo xolasa. Родной краска 25 25. Telefon nomeri ayting. 97dan 97 dan 359 359 94 02. 94 02 aloqa chiqaverasiz. Bu nechanchi yil o'tgan? 20 yil. 2020 yil. Mexanika avtomat? Mexanik. Mexanika 2021 yil cho'kka цвет. Краска? Краска si ikkinchi o'rinda boyni. Chizib ham ko'p ketdi bosh o'rinda. Ikki o'rinda yana. Shudang. Shunday boyni. Shuda. O'zi sal boshqacha bo'lib ham turib turasiz. 2020 yil. Ko'rib tekshirib olaverasiz. Чехол lari bor. Yana. Metan ham bormi? Yo'q, benzinda bor. Benzinda, eng? Mashinamiz benzinda ekan. Necha so'm aytasiz bunga? Zittoda ham balonlar to'sabdi. Zitto balon yaxshi balon lekin. Necha so'm aytdingiz bunga? Mana 85 million so'm aytibmiz. 85 million. Jerusalemdan havo. Telefon nomeri ayting. 97dan 359 94 02. Savdosi bo'lsin. Cobalt Midnight 25 eng bu. 25 yil. Краска si nechik mashina? Краска si родной qora цвет Cobalt Midnight. Ko'rib o'tamiz. 6700. Balonlari bo'sh. Metan ham bor ekan, eng. Tayyor ekanda unda bu. Birinchi nomer ham olingan. Puli necha so'm? 158 gelişip. 158 dan kelishib beriladi. Telefon nomeri ayting. 95 361 11 10. 95 361 11 10 aloqa chiqaverasiz. Park nechanchi yil edi bu? 22. 22. Bu cho'ka цвет mi? Cho'ka цвет ekan. Крыша si qora ekan. To'g'rimi? Крыша si родной qora o'xshaydi mana shunday. Mana shunday chiqdi-ku bu. Крыша si qora, bu yon taraflari boshqacha bo'lgan. Diska ne deydi? Diskasi ham ajoyib. Краска si nechga ekan bu? Ishkilinib turibdi-ku. Ha, sal keyinroq ochiladi. Краска si nechik? Краски родной. Родной, eng. Yine ko'rib turganlarimiz. Yurgancha buni? 53. 53 ming yurib turibdi. Cho'kka цвет Spark. Metani bormi? Metan bor. Tayyor ekanda, unda bormi? Puli necha so'm? Bu 95 gelişip beramiz. 95 million kelishib beriladi. Bunga ham nomer ayting. 88 Aha. 656 90 00. Aloqa chiqaverasiz. Savdosi bo'lsin. Cobalt 13 yil. 2013 ko'pchilik uchun deyildi, Cobaltlarga qiziqadi yana. Bor ekan, 2013 bozorda tushibdi bugun. Bir qator ko'rib o'tamiz. 243 ming yurib turibdi. 70 million dedingizmi? Kelishib ham berasiz. Variantlar chiqindi bunda. No variant qo'ymadim shu variant. Variant bor, eng. 5 million bilan. Ama şu kredinin içinde berse oldu. Gap yo'q ana. 5 million bilan berib bersam bo'ladi ekan shunday mashinalar. 2013 yil konditsionerli ishlaydigan varianti. Mexanik коробка boshda chiqqan Cobaltlardan birisi. Краска si nechik? Kraski bir içinde var. Ko'rib tekshirib olaversin, eng. Tekshirib olaveradi. Pulna loyiq. Puluna layık. Qancha so'm? Bu 32 milyon bu. 32 million so'm. 5. Yili Yılı 10 bana. 2010 yil 32 million so'm. Churukchalar ishlanadi, bir qator. Bir qator churuklar ishlanadi. Ama zeyne işlendi. Metan hemen var. 262 ming. Metallari bor ekan. Buni ichki variant aytib berasizmi? Biringlar berib berasiz buni. Biringlar mashallah bo'lib beriladi. Nesiya savdoga xudo xolasa. Telefon nomeri ayting. 88 656 90 00. Zudlik bilan aloqa chiqaverasiz, yana variantlar ko'p. Savdosi bo'lsin. Damas 2025-yilda ishlab chiqarilgan bozorga tushibdi. Metani bor ekan, a? Metani bor. Краска si nechik? Yo'q. Родной. Gap yo'q. 11 ming yurib turibdi deymi? Haydamayapsiz-ku buni. Har dindan maktabga minasang. Bu 24 ekan-ku bu. 25 deysiz. 25 ne? 24 ekan bu. Jason mana puli. Alaman diyorlar şu gelişler koy. Pulni ayting axir shu. Gelişler koy alaman diyorlar şu. Ha, bir so'm bir narsa aytishimiz kerak-ku. Oraya versinler gelişler koy alaman diyorlar. Pulni aytmadingiz ekan. Buni aytib so'raymiz buni. Telefon nomeri ayting. 99'luk. Aha. 742 0054. Aloqa chiqaversa Damas pul aytilmagan, bebaho sotiladi.